Yettinci şart el-muhabbe. Muhabbet yani yaxshi ko'rish. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tüvendi diktanlağa İmam Hafiz el-Hakemi rahimuhullah'ın La ilahe illallah'ın şartları risalesinden 7. şart muhabbet yani yaxshi ko'rish temisini o'qiymiz inşallah. Billahi La ilahe illallah'ın 7. şartı muhabbet yani yaxshi ko'rish. Bu La ilahe illallah kelimesiga muhabbet bağlaş bulup, bu öz növbetide muşu kelimenin talep qilgani boyunca amal qilgan, onun şartlarına ruay qilgan kişilerini yaxshi ko'rishni ve bu kelimenin talepleriga xiloflik qilgan kişilerini o'ch ko'rishni taqozzor qiladi. Allah subhanahu wa ta'ala Sura Baqara 165. ayetida shundoq deydi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Tercümesi: Kişilerden bazıları Allah'tan başkalarını Allah'a şirik kılıp bilip, ulanı Allah'ını yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rdi. Mu'minlar bo'lsa Allah'ını hammadan bek yaxshi ko'rguchilardir. Allah subhanahu wa ta'ala Sura Maide 54. ayetida shundoq deydi. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Tercümesi: Ey müminler! Sizlerden kimi ki murtad bo'ladigan, Allah onun o'rniga Allah ularni yaxshi ko'radigan, ularmu Allah'ını yaxshi ko'radigan, mu'minlarga ko'yinadigan, kafirlarga shafqatsiz, Allah'ның yo'lida jihad qiladigan ve malomat qilguvchining malomatidan qo'rqmaydigan bir qavmni keltirdi. Allah subhanahu wa ta'ala o'ziga ibodat qilguvchi mu'minlarning uningga bo'lgan muhabbatining texmi kuchli ekanligini bizga xabar qildi. Chunki mu'minlar Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbatida uningga hech kimni shirik qilmaydi. Ammo mushriklar o'zlarining Allah subhanahu wa ta'alani yaxshi ko'radiganligini da'vo qilishsa-mu, başkalarını Allah subhanahu wa ta'alaga şirik kılıp, şu batıl ma'budlarını Allah subhanahu wa ta'alani yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'rdi. Allah subhanahu wa ta'alaning bandalarının öz Rabbini yaxshi ko'radiganligining ifodasi shuki, ular Allah subhanahu wa ta'ala yaxshi ko'rganni öz nefsi onu xolamagan taqdirdimi yaxshi ko'rdi. Ve Allah subhanahu wa ta'ala o'ch ko'rganni öz nefsi xohishi shuningga moyil bo'lgan taqdirdimi o'ch ko'rdi. Allah subhanahu wa ta'alaning bandalari Allah subhanahu wa ta'ala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimni yaxshi ko'rgan bo'lsa, shuni yaxshi ko'rdi. Allah subhanahu wa ta'ala ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimni düşman tutgan bo'lsa, shuni o'ch ko'rdi. Bu
yani Allah subhanahu ve ta'ala'nı yaxşı görgücü bende Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge ergişidi. Onun örneklerini doğraydı ve onun körsetmelerini kabul kılıdı. Mana bulanın hemmesi muhabbetinin şartlarıdındır. Yuqorqi şartlarını hazırlamay turup, muhabbetin söz içiş mümkün bulmaydı. Allah subhanahu ve teala Sure Furqan 43. ayetide şundaq deydi. أَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ أَفَأَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا Tercümesi: Eytip baksançı, nefs xahişini ilah kılıp algan Ademge hami bulalam sen? Allah subhanahu ve teala Sure Câthiye 23. ayetide yine şundaq deydi. أَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَى عِلْمٍ وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً فَمَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللّٰهِ Tercümesi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana nefsi xahişini ilah kılıp algan, Allah azdırgan, haqni bilip turgan, Allah kuluqini ve kalbini peçetlib etken ve közünü perdiligen Ademni eytip bergen. Allah azdırgandan keyin onu kim hidayet kılalaydı? Şu veciden Allah subhanahu ve ta'alaga koşup başka narsalarga ibadet kılgan her qandaq kişi ameliyette öz nefsi xahişiga ibadet qilgan, yani nefsi xahişini ilah kılıp algan boludu. Bende sadır qilgan ve şu arqılıq Allah subhanahu ve ta'alaga asi bolgan her bir günahның sebebi Allah subhanahu ve ta'alanın buyruğuna boysunup onun çeklemelerden yenişinin ornaga özünün nefsi xahişiga boysunganlıqdır. Allah subhanahu ve ta'ala özü üçün yaxşı görüş ve özü üçün öç görüş haqqida Sure Mumtehine 4. ayetide şundaq deydi. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Tercümesi: İbrahim ve onun bilen billi boğalla, yani müminler sizlerge hakikaten obdan namunidir. Öz vaqtida ula kavmiga hakikaten biz sizlerden ve sizler Allah'ını koyup ibadet kılıvakan nesilleringlardan ada judamiz. Bizning aramızdaki adavet ve öçmellik ta ki sizler yalğız bir Allah'a iman etkininglarga kadar ebedi saqlanıp qalıdı dedi. Allah subhanahu ve teala Sure Mücadele 22. ayetide şundaq deydi. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. Tercümesi: Allah'a ve ahiret günüge işinadigan bir kavmning Allah bilen ve onun peygamberi bilen karşılaşkanlarını, ularning otalari, o'g'illari,
ya qarindoshları ya urug' tuqqanlari bo'lgan taqdirdimi do'st tutqanligini ko'rmaysan. Ya'ni ularni do'st tutishi mumkin emas. Allah ana shularning dillarida iymonni mahkam qildi. Allah subhanahu wa ta'ala Sura Maide 51-oyatida shunday deydi. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Tercümesi: Ey müminler! Yahudi ve Nasaralarni dost tutmanglar. Ular bir-birini dost tutudu. Sizlardan kimiki ularni dost tutadigan, umu ana shulardan sanılıdı. Allah subhanahu ve taala yana Sura Tavba 23-24 shunday deydi. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Tercümesi: Ey müminler! Eğer atıllarınlar, qarindoshlarınlar imandan küfrünü artık görse, küfrüde mahkem tursa, ularni dost tutmanglar. İçinlardan kimler ki ularni dost tutadigan, ular zalimlardır. Yani ularga o'xshash mushrikdir. Chunki mushriklikka rozi bo'lgan odammi mushrik hisoblanadi. Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindoshlaringlar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishidan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar sizlar uchun Allohdan, Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdanmi so'yimlik bo'lsa, u holda sizlar toki Allohning amrigacha kutinglar. Allah fasık kavmni hidayet qilmaydi. Allah subhanahu wa ta'ala Sura Mumtahina 1-oyatida shunday deydi. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Tercümesi: Ey müminler! Mening düşmanimni ve sizlarning düşmaninglarni dost tutmanglar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ergishish. Allah subhanahu ve taala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ergishishning shartlari to'g'risida Sura Ali İmran 31-oyatida shunday degan. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Tercümesi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem! Ularga aytqinki, agar sizlar Allohni yaxshi ko'rsanglar,
Mana ergişinglar ki Allah sizlarni yaxshi ko'rdi. Gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah eng mag'firat qilg'uchidir, eng mehribondir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shundoq degan. Tarjimasi: kimda 3 xislat bo'lsa, u iymonning halovatini tetigan bo'ladi. Ular Allah ve onun paygamberi onunğa başka hammadan söyümlük bo'lishi. Birovni yaxshi ko'rsa, faqat Allah uchunla yaxshi ko'rishi ve kufrga yenishni o'tqa tashlangandanmi bek yomon ko'rishidir. Sahih Buxoriy ve Sahihul Muslim'da Anas radıyallahu anhu'dan rivayet qilingan hadis. Shundaqla İmam Buxoriy ve İmam Muslim Anas ve Abu Hurayra radıyallahu anhumalardan rivayet kılgan hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şundak degan. Men sizlardan biringlarga onun oğludan, dadısıdan ve barliq insanlardan söyümlük bo'lmagicha u iman etgan bo'lmaydi. Eğer Allah'ның bendisi Allah'ның buyruğuna boysunup Allah çekilgen nersidin yirak tursa, gerçi nefsi onun eksini arzu qilgan taqdirda mu, o haqiqiy mu'mindir. Bir sahih hadisde imanның en mustahkem tutkusu Allah üçün yaxshi ko'rish ve Allah üçün öç ko'rishdir deyilgan. Ama devrimizde umumlaşqını dünyavi işler asasıga o'rnatilgan qarindoshlik bo'lib, bunda qarindoshlik ve yaxshi ko'rishlar sahibiga hech qanday manfaat elib kelmaydi. Salaf solihlardan İmam Hasan al-Basri rahimahullah ve başqalar shundoq degan. Bazı kişiler özlerinin Allah subhanahu ve ta'alani yaxshi ko'radiganligini da'vo qilishidir. Allah subhanahu ve ta'ala ularni Sura Ali İmran 31-32 ayeti bilen sinidi. قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Tercümesi: Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ulağı aytqin ki, eğer sizler Allah'ni yaxshi ko'rsanglar, mana ergişinglar ki Allah sizlarni yaxshi ko'rdi. Gunohinglarni mag'firat qiladi. Allah eng mag'firat qilg'uchidir, eng mehribondir. Aytqin ki, Allah'a ve payg'ambarga itoat qilinglar. Eğer ular itoat qilishdan yuz o'risa, Allah kafirlarni yaxshi ko'rmaydi. İmam Buxoriy rahimahullah shundoq degan. Muhammad ibn Sinan bizga Falqdan, u Hilal ibn Ali'dan, u Ata ibn Yasardan, u Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan rivayet qilib aytdi ki, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ummatimdan rad qilg'uchilardan boshqa hammasi jannatga kirdi deganda, sahobalar: Ya Rasulullah, kimmi jannatga kirishni rad qilsin deb so'ragan. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam javoban: kimiki manga itoat qilsa jannatga kiradi. Kim manga itoatsizlik qilsa rad qilgan bo'ladi degan. Sahihul Buxoriy 7280, Musnad Ahmad 361'de 2. numaralı hadis. İmam Buxoriy aytadi ki, Muhammad ibn Ubada bizga shunda xabar berdi. U Salimdan, u
Said ibn Minadin, o Cabir ibn Abdullah radiyallahu anhu'nun mundaq deganligini rivoyat qilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uxlayotganda ba'zi farishtalar uning yeniga keldi. Ularning ba'zilari u uxlayotidi desa, yana ba'zilari uning ko'zi uxlayotidi, lekin qalbi uyg'oq deyishdi. Shuning bilan ular o'zaro sizlarning bu hamrohinglar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'g'risida bir misol bor deyishdi. Andın ulardan ba'zilari undaqda uningga misol keltiringlar dedi. Ulardan ba'zilari yana u uxlayotidi deysa, ba'zilari uning ko'zi uxlayotidi, lekin qalbi uyg'oq deyishdi. Shuning bilan ular bu odamning misoli bir qasr bino qilib, andın shu qasrda ziyofat hozirlagan va bir chaqiruvchini kishilarni taklif qilishga avatgan kishining misoliga o'xshaydi. Kim taklif qilguvchining taklifini qabul qilsa, qasrga kirib ziyofatdan yeydi. Shundaqla kim taklif qilguvchining taklifini qabul qilmasa, qasrga kirmaydi va ziyofatdan yemaydi deyishdi. Ondan farishtalar uning tushunib olishi uchun bu misolni uningga tushuntirib qo'yinglar deyishdi. Ulardan ba'zilari yana u uxlayotidi deysa, ba'zilari uning ko'zi uxlayotidi, lekin qalbi uyg'oq deyishdi. Ondan ular shundaq deyishdi. Qasr jannatdir. Chaqirg'uchi Muhammad sallallohu alayhi vasallamdir. Kim Muhammad sallallohu alayhi vasallamga itoat qilsa, Allohga itoat qilgan bo'ladi. Kim Muhammad sallallohu alayhi vasallamga itoatsizlik qilsa, Allohga itoatsizlik qilgan bo'ladi. Muhammad kishilarni ayirdi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam elib kelgan shariat orqali yaxshi bilan yomon, mu'min bilan kofir ayriladi. Sahihul Jami 2465-numar İmam Buxoriy va İmam Tirmizi rivoyat qilgan. Bu yerda shu narsani bilishimiz kerakki, Muhammad Allohning elchisidir degan shahodat qo'shilmaguncha La ilaha illalloh degan shahodat komil bo'lmaydi. Yana shu narsani bilishimiz kerakki, Allah subhanahu va taala yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rib, Allah subhanahu va taala o'ch ko'rganni o'ch ko'rmagicha Allah subhanahu va taolani yaxshi ko'rish mukammal bo'lmaydi. Allah subhanahu va taolaning nimalarni yaxshi ko'rib, nimalarni yomon ko'radiganligini bilishning birdan bir yo'li Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlariga bo'ysunib, cheklamalardan yenishdir. Shu vajidan Allah subhanahu va taolani yaxshi ko'rish, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishni, uningga iymon keltirishni va uningga ergishishni taqozo qiladi. Shu sababdan Qur'oni Karimdagi nurg'un oyatlarda Allah subhanahu va taolani yaxshi ko'rish, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishga bog'langan. Masalan, Allah subhanahu va taolo Sura Tavba 23-24 oyatlarda o'qib o'tganimizdek tarjimasi: Aytqinki, agar sizlarning otanglar, o'g'illaringlar, qarindoshlaringlar, xotinlaringlar, urug' tuqqanlaringlar hamda ulardan boshqalar topgan pul mollaringlar, oqmay qilishidan qo'rqqan tijoratinglar, yaxshi ko'radigan uylaringlar sizlar uchun Allohdan, Allohning payg'ambaridan va Allohning yo'lida jihad qilishdanmi so'yimlik bo'lsa, u holda sizlar toki Allohning amriga kutinglar. Alloh fosiq qavmni hidoyat qilmaydi.
Muşu nokta ta'kidlangan boshqa nurg'un oyatlar bor. Elhamdülillah. Barcha hamd sana Allohga xosdir. Allah subhanahu va taoloning rahmat va salomi oxirgi payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, uning oilasiga, sahobalariga va qiyomatgacha uning hidoyatiga ergashganlarga bo'lg'ay. Elhamdülillah, yuqorida Hafiz al-Hakami rahimahullohning La ilaha illallahning shartlari risolasidan 7-shart muhabbat, ya'ni yaxshi ko'rish shartining tushanchisini oldinglar. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.